Qo'qon tumanidagi Umrbobo xususiy korxonasi tuman adliya bo'limiga murojaat qilib, o'z murojaatida mulk huquqi asosida korxonaga tegishli bo'lgan umumiy yer maydoni 150 gektar, shundan 0-11 gektar qurilish osti savdo do'koni va maishiy xizmat ko'rsatish binolari 2017-yilda buzilgan bo'lsa-da, bugungi kunga qadar kompensatsiya to'lovlari to'lab berilmaganligini bildirgan. Qo'qon tuman adliya bo'limi tomonidan iqtisodiy sudga biz arza topshirdik. O'z navbatda Qo'qon tumanlararo iqtisodiy sudi ishni tomonlar ishtirokida ko'rib chiqib, sudning hal qiluv qarori bilan tuman adliya bo'limining da'vo arizasi to'liq qanoatlantirildi. Qo'qon tuman hokimligidan da'vogar foydasiga buzdirilgan bino uchun 456 million so'm, olib qo'yilgan yer maydoni uchun 117 million so'm kompensatsiya to'lovlari hamda 3 million so'm sud ekspertiza xarajatlari jami 580 million so'm undirish belgilandi. Natijada xususiy korxonaning mulk daxlsizligi bilan bog'liq 4 yillik muammosi adliya bo'limiga murojaat qilingandan so'ng ijobiy yechim topdi. Shu bilan bir qatorda tuman adliya bo'limi hamda viloyat adliya boshqarmasi bilan hamkorlikda tumanimizdagi Bodinjon Naqshband mahalla fuqarolari yig'inida o'tkazilgan sayyor qabul jarayonida mulk huquqini daxlsizligini buzilishi bilan bog'liq 30 ga yaqin murojaat qabul qilinib, ushbu murojaatlarning 12 tasi bevosita tuman adliya bo'limi tomonidan, 15 tasi bevosita viloyat adliya boshqarmasi tomonidan hozirgi kunda o'rganilib, ushbu holatlar yuzasidan ham to'plangan hujjatlar sud muhokamasiga yuborish masalasi hal etilmoqda.